Assalomu alaykum sizlar. Xo'p, yana ko'rishib turibmiz. Bu videoda sizlar bilan HTML'da umuman web dasturlash frontendini o'rganayotganimizni davom ettiramiz. Bugungi darsimiz sizlar bilan chiroyli CSS darsi bo'ladi. Qo'limdan kelgancha CSS nima ekanligi haqida gapirib berishga harakat qilaman va bu haqida HTML'da birinchi darsida ham tushuntirib o'tganman. Faqat CSS so'ziga alohida to'xtalmaganman. O'shaning uchun kelinglar bitta HTML VS CSS deb yozaylik. Chiqarib bersin, birorta rasmlar bilan tushuntirib berishga harakat qilaman. Xo'p, umuman olganda shu yoqda ham juda chiroyli rasmlar bor, ko'rib turibsizlar. Faqat shu yoqda, agar adashmasam, mana bu yerda rasm, shu rasm bilan tushuntirib beraman sizlarga. Copy image location, shu qismdan shu rasm ochaylik. Xo'p, bu rasmda ko'rib turibsizlar. HTML qurilayotgan uyni poydevorini o'rnatasizlar, tomlarini joylashtirasizlar va hokazo derazalar uchun, eshiklar uchun joy qoldirasizlar. Bu holatini HTML deb tushunsanglar, eshiklarni, derazalarni qanaqa qilib joylashtirish, qanaqa rang berish, jihozlarni qanaqa qilib o'rnatish, bularni hammasi, ya'ni tashqi ko'rinishga nima aloqador, tashqi ko'rinishga nima aloqador narsa bo'lsa, uni hammasini biz CSS orqali qilamiz va CSSni o'zini ham yozilishini, ya'ni HTML kod bilan birga implement qilishini o'zini alohida alohida usullari bor. Faqat HTML bilan CSS haqida ko'p o'ylayotganlar bo'lsa, mana ko'rib turibsiz, shu yoqda bitta chiroyli misol keltirilgan, to'tiqush sifatida, ya'ni yoshligida to'tiqushlar xunuk bo'ladi, shunda HTML deyishgan va chiroyli bo'lib patlari chiqqan holatdan o'zrab ki bilmaysizlar. CSS ko'rinishida ko'rsatishgan, shu yoqda ham mana ko'rib turibsizlar qanaqa chiroyli rasm qilishgan. Ya'ni buni ham tushuntirish maqsadida qilishgan albatta, yoki bo'lmasa sahifalar bilan tushuntirib bergan birorta holat bormikan? Xo'p, agar topolsak, mana bitta yana bitta misol bor. Bu sahifalar bilan ko'rsatilgan holati. Shu yoqdan ko'rsatib beraman. Faqat bu bizga sifatsiz olib qo'ydi gapga bermaysizlar. Shu yoqdan boshqatdan ochaman va ko'rib turibsizlar, bu yoqda HTML chap tarafdagi HTML turibdi, faqatgina sahifani o'zi va unga biz rasmlar qo'shib, bu rasmlarni chiroyli joyiga joylashtiramiz desak, rang beramiz desak, ozgina rang beramiz desak ham bizaga nima kerak bo'lar ekan? CSS kerak bo'lar ekan va o'shaning uchun CSSni shunaqa holatlarda sizlarga tushuntirib berdim, muhim narsa bo'lgani uchun. Va albatta shu yoqda ham chiroyli qilib tushuntirishdi, xunuk holatda HTML, chiroyli holatda HTML bilan birga CSSni qo'shib yozilgan holati. Hop, editor sifatida man VS Code ishlataman. VS Code'ni hozirgina o'rnatdim men ham. Kelinglar VS Code bilan nimalar qila olamiz, shu haqida ozgina gaplashib o'tamiz. Shuni ozgina katta qila olay, sizlarga chiroyli ko'rinish maqsadida. Shu qismdan man VS Code'da Andromeda degan tem ishlataman. Xohlasanglar buni ishlatishinglar mumkin, yoki bo'lmasa bitta hacker temi bor. Hacker deb yozsanglar chiqarib beradi. Shu temani ishlatishinglar mumkin. Ikkalasi ham chiroyli, ikkalasidan ham xohlaganinglarni ishlatib foydalansanglar bo'ladi. Man Andromedada qola qolaman. Ya'ni istagan editoringizga o'tib olganda o'zinglar kod yozasizlar, o'shani maza qilib yozish uchun chiroyli temaga o'tkazib olishinglarni maslahat beraman. Ya'ni doimiy tarzda ishlaysizlar editor bilan, editordan zerikib qolmasligingiz kerak, doimiy tarzda uni temalarini o'zgartirib turinglar. Bu mani maslahatim. Hop, keldik, shu yoqdan ko'p gapirib o'tirmayman. Bitta fayl kiritdim, shuni ham yopib turaman. Bu arada buni anaqasidan preference qismidan to'g'irlab olayman. Shu yoqdan auto save, ya'ni avtomatik doim kontrol as qilib o'tirmaymiz, shuni yoqib qo'ydim. Undan keyin default font size 20 bo'lsin. Shu yoqdan man control mouse bilan ham zoom qilish, ya'ni kontrol bosib bundoq mouseinglarni o'rnatsanglar zoom qilishini ham bu yoqdan yoqib qo'ydim biringlar. Okay, endi ishlasak bo'ladi manimcha. Qani, okay, mana ko'rganinglardek katta kichik qila olyapman. Hop, keldik unda kod yozishga harakat qilamiz. Birinchi navbatda bu yoqdan kelib HTML deb tab tugmasini bosa olamiz albatta, biz hali buni save qilganimiz yo'q. Keldim, save qildim. index.html bo'lsin. Buni man qayoqqa, desktopga qila qolaman. Okay, bitta bor ekan, uni o'rniga qilib yubordim. HTML deb tab tugmasini bosmasligim kerak edi. Adashmasam bunda undo belgisi bilan edi. Okay, ko'rganinglardek undo belgisi bilan bosganimda bu nimaga bunaqa ko'p o'ynayapti? Bir daqiqa, shunaqa holatda qolsin. Ekranim juda uzun bo'lgani uchun sal kichraytiraman deganda, mayli sizlarga ham ko'rinsin. Okay, ko'rganinglardek shu qismni nima ekanligini, shuni char setlarni, dokumentlarni hammasini tushuntirib berganman. Faqat CSS haqida to'xtalamiz va bugun sizlar bilan qiladigan birinchi ishimiz CSSlar haqida, o'zimga olganda CSSlarning yozilishlari haqida gaplashib o'tish edi. CSS 3 xil ko'rinishda yoziladi. Birinchi ko'rinishi internal, ikkinchi ko'rinishi external va uchinchi ko'rinishi inline holatlarda yoziladi. 3 xil usulda yoziladi mani bilganim.
va bu holatlarni sizlar bilan ko'rib ketishga harakat qilamiz birgalikda. Hop, demak birinchi ko'radiganimiz bizani internet ko'rinishi bo'ladi. Bu internet ko'rinishi bizani HTML sahifamizda o'zida o'zidagi holatda bo'ladi. Ya'ni nima desam, biz buni head tagi orasida olib yozishimiz kerak bo'ladi. Head taglar orasida yozamiz. Inline bor, uni biz body tagining ichida olib yozishimiz mumkin. External bor, alohida bitta CSS fayl save qilib, HTML bilan CSSni bir-biriga implement qilib bir-biriga qo'shib ishlatishga harakat qilamiz. Birinchi navbatda sizlar bilan men internal ko'rinishini ko'rsatishga harakat qilaman. Internal CSS nima ekanligi haqida gaplashamiz. Internal yoza olsak albatta internal CSS deb ketdim. Va buni ham bir marta ishlatib olaylik. Shu yerdan sichqonchaning ikkinchisini bosib, shu yerda topa olsam agar, yo bu yerda yo'q ekan. Faylni topolgan kelganda shu yerdan Finderdan ochib bu faylni keyin browserda ochib olishim kerak. Men hozir browserda ochdim. Okay, bu browserda ham ko'rib turibsizlar, juda katta ochilgan holatda turibdi. Men buni kichraytiraman. Hozir menda yarim metrli ko'rindi bu browser. Juda ham katta ko'rindi. Shuni shundoq kichraytirib qo'yib, keyin shuni ham ozgina ko'tarib qo'yib, pastda men joylashgan bo'lishim kerak katta ehtimol bilan. Mana ko'rib turishingiz kerak. Xo'p, keldiganda davom ettiramiz. Qaranglar, shu tepada ko'rib turibsizlar, mana internal CSS. Men buni anaqasini berdim. Title'ını verdim. Bunu için duruşum şart master oyladım. Şu an için devam ettirdim. Şimdi gelip misal için oylayıp kuruyla biz hani taglarımız var. Misal tarikası da kanaka taglarımız buluşu mümkün. P etiketlerini, P taglarını yok ki mesela HTML taglarını, H1, H2, H3. Bak bakıyoruz da bunun gökçeken taglarını kalmasını HTML'de tükettiği bize. Ben ancadan ki CSS'de kod yazayım. Şimdi gez yine çalışım mümkün. Hep ki bir mesela hop geldim. H1 etiketini açtım. Ve bu H1 etiketini işte de Lorem'de bir tortta narsa yazıp koydum. Dekin kelib bitta p etiketini ochaylikda. Ular ham 6talik biror narsa yozdiraylikda. Keyin buni ko'paytiraylik. Biz buni ko'paytira olmaskanmiz. Shunaqa qilib ko'paytiraman unda. Misol uchun shunaqa bizning sahifamiz bor va kelib men bilan refresh qilaman. Uzr, control s bosilib ketib qoldi. Va ko'rganingizda saytimizda yozuvlarimiz kelib turibdi. Bu boyagi rasmda e'tibor qilgan bo'lsanglar, HTML qismi bo'lib turibdi hozir. Rasm agar esingizga kelgan bo'lsa, endi men buni chiroyli qilib o'zgartirishim kerak yoki bo'lmasa ya'ni oddiy misol shuni rangini qizil qilishim kerak. Buni qila olish uchun menga CSS kerak bo'ladi. Va men sizlar bilan bugun internal CSS yozilishini ko'rib o'tamiz. Internal CSS qanaqa qilib yoziladi? Head taglarini ichida yoziladi. Ko'rdinglarmi? Head etiketi ochilgan, bu yerda yopilgan va men kelib shuni ichida yozishim kerak. Qaranglar, bundan tashqarida emas, ichida kelasizlarda. Keyin style etiketi bor. Ko'rib turibsizlar, tab tugmasini bosdim, o'zi tugatib berdi. Bu style etiketini ichida kelib turib, men CSSimni yozishim kerak. Va CSS qanaqa qilib yoziladi, bu haqida gaplashamiz. Birinchi navbatda CSSda yozayotgan kodinglarni, ya'ni HTMLda qanaqa taglar bo'lsa, o'sha tagni ichida qulaylik sifatida yozishingiz kerak. Yana aytmoqchi bo'lganim, misol uchun H1ni o'zgartirmoqchiman. Qaranglar, H1 deb yozdim va curly bracketslarni ochib yopishim kerak. Curly brackets mana mana bu. Ya'ni buni o'zbekchada tarjima qilib o'tirmanglar, singan g'isht degani. Ya'ni shu to'r burchak bor, mana shu bu brackets deyiladi yoki braces desanglar ham bo'ladi, farqi yo'q. Men buni bracket deyman, chunki buni curly bracket deb tushunsanglar bo'ladi. Va bu curly bracketlarini orasida bizga CSS ni qulayliklarini bersak bo'ladi. Bu darsimiz sizlar bilan to'liq qanaqa qilib CSS yoza olishimiz haqida bo'ladi. Keyingi videolarimizda CSS darslari bo'ladi. CSS da qanaqa qilib dizayn qila olamiz, shu haqida bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, hech bir etiketini ochdim, curly bracketsimni ochdim va yopdim. Agar boshqa etiket yozmoqchi bo'lsam, shu yerdan kelib P deb yozaman misol uchun, undan keyin curly bracketsimni ochaman, yopaman. Yana pastdan kelaman, misol uchun O etiketimiz yo'q albatta, shunchaki yozib ketdim, O etiketini ochaman, yopaman. Ko'rganingizda shunaqa holatda davom ettirishingiz kerak, ya'ni kodinglarni. Xo'p, undan keyin hech bir etiketini ichiga keldimda, bu hech bir etiketini ichida men birorta qulaylik berishga harakat qilaman. Bularni tushunishingiz shart emas hozir, lekin aytib o'tib ketaman. Color qulayligi bor, bu color rang degani. Ya'ni biz etiketni rangini, qaranglar, men sizlarga orqa fon rangini demayapman. Bu yozuvni orqa fon rangi bor va rangi bor. Misol uchun mana buni rangi hozir nima edi? Buni rangi qora. Orqa fon rangi bormi? Orqa fon rangi yo'q. Agar bo'lsa ham oqdir balki. Ya'ni uni ham orqa fon rangi oq bo'lgani uchun men yo'q deb o'ylayapman. Buni o'zini shu qora rangini o'zgartirmoqchi bo'lsak, kelib bu yoqda nima qilishimiz kerak? Color qulaylikni o'zgartirishimiz kerak. Va colorga misol uchun men o'quvchilarim biladi shu rangni yaxshi ko'raman. Turkuaz rangini istagan rangingizdan berishingiz mumkin. Inglizcha ranglarni ismini inglizchada bilsanglar bo'ldi. Keyinchalik boshqa etiketlarni ham ko'rsatib ketishga harakat qilaman.
Hop hozircha shuni bilsanglar bo'ladi. İstegen rangiylarni ishlata olasizlar CSS'de ham albatta. Ben kelib turkuazni ishlatdim. Shu rangga o'xshab ketadi. Mana men bitta turib ko'rganingizda bu yoqda o'zgartirishinglar ham mumkin. Men o'zgartirib o'tirmayman. Keyin kelib shunga bitta refresh tugmasiga bosaman. Ko'rganingizda buni nima qilib berdi bizga? Turkuaz rangiga ko'chirib berdi. Sochin kelib buni magenta ham qilishimiz mumkin. İstegen rangiylarda ishlatishinglar mumkin. Ko'rganingizda shu rangini o'zgartira oldingmi? Demak HTML'ga CSS qo'shildi degani. Ve bu internal yani şu style etiketlerini içinde alıp yazıladigan CSS türü. Esileden çıkmasın. Şu an üçünüm katta kılıp internal CSS deyip yazıp koydum ben. Uzun ondan ikinci kere bir ya da font size kuleyliğinden verişimiz mümkün. Font size kuleyliği yazının katta küçüklüğüne özgertir verelim. Misal üçün ben kelim bir ya da isteyen kattalıgın verişim mümkün. Misal tarikası da 15 piksel deyişim mümkün. Yok ki 20 piksel deyişim mümkün. Ama ben de bu narsa menge koyan. Xohlasam albatta bu hozir H1 etiketi bo'lib turibdi bizani ko'zimizda. H1 etiketini o'zini kattaligi bor bilasiz, ya'ni o'zini font size bor. Mana shu font size'ni ham o'zgartirishim mumkin va bu o'zgartirish holatiga biz CSS orqali bemalol erisha olamiz. Ya'ni kelib men bu yoqda istagan qulaylikni berishim mumkin aytganimdek 60 piksel ham bera olamiz misol tariqasida. Bosh IML ham bor. Bu haqida keyin to'xtalamiz. Refresh qildim. Qaranglar, juda katta bo'lib ketdi. Buni juda ham tiniq qilsak bo'ladi. Misol tariqasida 20 piksel qildim. İşletip ko'ramiz. Ko'rganingizda pida farq qolmadi. Ya'ni hech bir etiketini ham istaganingizdek kattalik berishingiz mumkin. Men 30 qilib qo'yaman hozircha. Undan keyin yana qanaqa rang berishimiz mumkin? Unga misol uchun kelib text align rangini ber, text align qulayligini berishimiz mumkin. Bu qayoqdan ekanligini bildirib beradi bizga. Misol tariqasida buni hozir shu yoqda e'tibor qilsangiz, chap tarafdan boshlangan. Men kelib buni agar text align'ni center qilsam, bu o'rtadan boshlanadi. Ko'rib turibsizlar. Agar right qilsam, o'ng tarafdan bosadi, yoki boradi, yoki masalan pastdan kelishi mumkin button qilsam va hokazo va hokazo ko'rganingizda. Undan tashqari background color ham bersak bo'ladi. Kelib shu yoqdan ishlata qolaman background color'ını. Background color dedim. Bunga kelib shu rangni tanlayman. Refresh qildim. Ko'rganingizdek orqa fon rangini ham berdik. Yoki bo'lmasa xuddi shunaqa qulayliklarni hammasini P'da ham ishlata olamiz albatta biz. P etiketini ochdim. Undan keyin kelib font size'ini kichkinagina qilib qo'ymoqchiman men. 15 piksel qilib ketdim. Undan keyin background color ham bo'lsin. Albatta background color demoqchi edim. Buniki shunga o'xshagan bilinar bilinmas rang bo'lsin. Color ham bo'lsin, color navy bo'lsin va hokazo. Ko'raylik qanaqa holatda chiqdi. Ko'rganingizdek unaqa ham yomon emas. Buni ham keyin o'rtadan olsak bo'ladi. Faqat o'rtadan olishim menimcha shart emas. Xohlasanglar bunda ham ishlatib ketaylik. Ya'ni u narsaga hozir e'tibor qilishingizni xohlamayapman. Bu text line nima edi, color nima edi va hokazo. Bilib olganingizcha o'rgana olsanglar bo'ldi. Bularni hali hammasi mavzusini o'tamiz xudo xohlasa. Ko'rganingizdek o'ng tarafdan to'g'irlab chiqarib oldim biz. Ne anaqamiz loyihamizda. Bu ham albatta kichkina bir loyiha, albatta loyiha deyishga bo'ladi odam. Xo'p, buni tushundinglar deb ishonaman. Men bugun CSS o'rgatmayapman. CSSni qanaqa qilib yozilishini ko'rsatib ketyapman, e'tibor qilayotgan bo'lsanglar. Endi keldik, xohlasanglar yana bitta qilishga harakat qilamiz. Bu safargisi index1.html bo'lsin. Va bu sahifada men xuddi shu qilib ko'rsatgan holatimni boshqacharoq ko'rinishini ko'ramiz. Shuni ham to'g'rilay olmadik hech. Boyaga buni yopib qo'ydim bir daqiqa shuni ochaylik qayoqqa ketdi u shu yoqdan ochaylik open desktop index 1 mana mana bu holatda internal holatida qilgan bo'lsak endi biza kelib buni external yoki inline holatini ko'raylik birinchi navbatda undan keyin ko'ramiz external holatini eng oxirida hop keldim undo belgisini bosdim tab tugmasini bosdim menga tugatib berdi ko'rganinglar va bu yoqdan kelib man inline CSS deb ketaman va bu inline CSSimizni ham xohlasak ochib olishimiz mumkin. Shu yoqdan kelib reveal in finder dedim va kelib buni finderdan ochib qo'yaylik browserda. Ko'rib turibsizlar bu yoqda inline CSS bo'lib o'zgardi buni title'ı va endi qilishimiz kerak bo'lgani bu yoqdan kelib etiketlarimizni inline yozish. Men kelib ko'p boshlarni qotirib o'tirmayman. Shuni shundoq copy paste qilaman H1 etiketlari bilan P etiketini. Kopya qildim, shu yoqdan kelib past qildim. Xuddi shunaqa bitta anaqamiz bo'lsin. Hozir shunaqa bitta sahifamiz bo'lsin, ko'rib turibsizlar bu yoqda. Endi bu sahifani biz qilishimiz kerak bo'lgani xuddi boyagidek qilib o'zgartirish, faqat boshqacharoq usul bilan, inline usul bilan. Inline degani satr ichi degani, ya'ni mana men misol uchun kelib shu yoqda hozir kursorim yonib o'chayaptimi? Bu inline yonib o'chayapti, ya'ni satrni ichida yonib o'chayapti, tushundinglarmi? Va shu holatlarda kelib men H1 etiketini ochib ochilgan holatini ichida tushundinglarmi? Keldim shu qismidan kelib, men style etiketini ichida istagan qulayligim ishlatishim mumkin. Qaranglar, bitta-bitta kelib chiqdi. Misol uchun oddiysidan foydalanamiz. Color dedim-da, color'ını
Orange berdim, kelib ishlatib ko'ramiz, qani o'zgarar ekan, refresh qildim, qaranglar, orange ga o'zgardi va bu holatiga inline CSS yozish deyiladi. Albatta shu nuqta virgul ko'rib turibsizlar, shu yoqdan kelib davom ettirib ketaversangiz bo'ladi. Yana bittasini ko'rsatib ketaman. Masalan, uchun text line'ini center qilib ketamiz. Bo'ldi. Ko'p cho'zilib o'tirmasin. Ko'rganingizdek, o'rtadan keldi. Mana iterator ham ko'rsatib beryapman, o'rtadan kelganini. Xo'p, inline qolganlarga ham albatta bitta-bitta inline yozib chiqsak bo'ladi. Shu yoqdan yozib chiqaman men. Style etiketini ichida color'ini beramiz. Color'ga orchid bo'lsin. Bu yoqdan kelib style dedim. Albatta style deya olsak. Undan keyin kelib buni background color'ini o'zgartiraman shu peru rangi bilan. Yana keldim. Bunga qaraq qilaylik bersak bo'ladi. Bunga ham border bersak bo'ladi, lekin boshlarni qotirib o'tirmayman. Hali ko'p chuqur sho'ng'iganimiz yo'q. O'shaning uchun sizlar ham boshlarni qotirmasangizlar maslahat beraman. Red rangini berdim. Ishlatib ko'raman, refresh qildim. Ko'rganingizdek, hammasini o'zgartira oldik va bu o'zgartirish usuli qanaqa holatlarda ko'p ishlatiladi? Proyekt qilayotganingizda favqulodda holatda bo'ladi. Bitta anaqani etiketni sizlar CSS fayldan o'zgartirgingizlar kelmaydida, etiketni ichida yozib ketishingiz mumkin. O'zimman bo'lganda bu yoqda yozayotgan narsalaring, etiketlarni ichida yozayotgan narsalaring parametrlari deyiladi. U narsani argumentlari deyiladi. Ya'ni misol uchun H1 etiketini style uni argumenti, tushundinglarmi? Style ichidagi etiketlarni hammasi CSS ning etiketlari. Yoki mana shu P ning ichidagi ham style buni argumenti, etiket argumenti desanglar bo'ladi, parametr desanglar bo'ladi. Va hokazo degan narsalarni endi yuringlar. Bu yoqda name, content, bu yoqda char set yoki bu yoqda length yozilgan. Bularning hammasi parametr deyiladi, ya'ni etiketni parametri. Ko'rib turibsizlar, inline holatini ham ko'rib oldik sizlar bilan. Inline holati ham yozilish shunaqa ham qiyin emas. Va inline da ham istagan narsa qila olamiz. Yana bittasi qoldi bizani nimamizda. index2.html dedim. Buni ham desktopda save qilsin. Bu holatni boshqacharoq ko'rsatib beraman sizlarga. Nimaga ko'tarib bermadi? Okay, ko'tarib berdi endi. Shu yerdan kelib external CSS deyman. Faqat external CSS ni sizlar bilan HTML ichida qila olmaymiz. Bu eng ko'p ishlatiladigan holati. Shundan bitta copy paste qilayman. Shu yerdan copy paste qildim. Buni ham ochaylik endi. Yoki shu yerdan kelib eng yaxshisi buni ikki qilib copy qildim. Shu yerdan ocha qolaman. Ko'rib turibsizlar, bitta sahifa ochdim. Endi bu kodim shu sahifada bu kodim ko'rinib turibdi. Bu kodim ichiga kelib external CSS qo'shishga harakat qilaman. External degani boshqa bitta external CSS degani boshqa bitta CSS formatidagi fayl kiritib, o'sha fayl orqali HTMLni bog'lab, o'sha orqali sizlar kod yozib olishingizlar holatini biz external CSS deymiz va external CSS eng ko'p ishlatiladigan holatlardan bittasi va bu etiketlarni sizlar yozayotganingizda, ya'ni bu holat bilan sizlar yozayotganingizda qilayotgan ishinglarni yana bitta CSS faylini ochib, o'sha CSS faylini ichida dizaynerlar qilishingiz kerak. HTML qismini bu holatda qilishingiz mumkin, ya'ni sizlar o'zingiz kiritgan holatda qilib ishlatishingiz mumkin bo'lmaganda bularning hammasi sizlarga qolgan narsa, xohlaganidan foydalansangiz bo'ladi. Lekin men yana bir marta aytaman, eng ko'p foydalaniladigani mani nazarimda shu external holat bo'ladi. Sababini aytib o'tdim. Sababi sizlar bitta katta proyekt qilyapsizlar, o'ylab ko'ringlar, Facebookga o'xshagan bitta saytingizlar bo'lyapti. Bu saytingizlar juda ham katta narsa bilasizlar. Bittagina HTML sahifasiga sig'dirishga harakat qilsanglar, Facebookni o'z nazarda ham olmasligim kerak edi, juda katta narsa. Facebookga o'xshagan bitta dizayn qilaman desanglar, HTMLingizlar to'lib ketadi. Ya'ni unicha million satrdan oshib ketsa kerak, juda ham ko'payib ketsa kerak, bilmayman, uni 10 ta sahifasini qilaman deganingizcha, o'shaning uchun CSS alohida yoziladi va uni HTML ga ulagan holatda alohida yozilib, ikkalasi alohida joydan boshqariladi. Tushundinglarmi? Masalan, uchun keldim, bunda external ko'rsatib ketaman. Externalni ko'rsatish uchun men yana bitta fayl kiritishim kerak. Qarayli, yana bitta fayl kiritdim. Shu yerdan fayldan yuqsanglar bo'ladi, men ikki marta bosdim oyoqqa. Shu yerdan kelib save qilishim mumkin. Men index.css dedim. Albatta index CSS lar uchun indeks emas, main CSS deb ketiladi. Asosiy CSS, ya'ni ismiga ko'p bog'lanib o'tirmanglar, o'zingizlarning ismingizlarni ham qo'ysanglar bo'ladi. Faqat qoida bo'yicha documentationlarda main CSS deb o'rgatiladi. Mana main deb ketdim. Ko'rganingizdek, main CSS ochdik. Bu yoqda bizani HTML imiz turibdi. Xo'p, endi qanaqa qilib o'zgartiramiz buni? Men kelib main CSS ichida misol uchun xuddi boyagidek biz qanaqa qilib style ichida o'zgartiramiz, birinchida ham xuddi shunaqa narsa bo'ladi. Misol tariqasida aytishingiz mumkin, hech bir etiketini ochdik. Shu yoqdan kelib color'ga misol uchun blue rangini berding. Endi kelib ishlatib ko'rsam, o'zidan o'zi ishlamaydi. Qaranglar, refresh qildim, o'zidan o'zi ishlab qolmaydi. Sababi hali mana CSS faylim bor, lekin uni HTML bilan ulaganim yo'q. Uni men qachon HTML bilan ulay olsam, ana undan keyin bu ikkalasi bir-birini o'qishni boshlaydi va
sinxronize bo'ladi, ya'ni bir-biri bilan ma'lumot almashinib, mana sahifam to'liq ishlashni boshlaydi. Xohlasangiz kelib shu yerdan ulashishingiz mumkin. Buni ulash uchun link etiketidan foydalanamiz. Tabni bossanglar, qaranglar, rel style sheet deb yozib beradi. Bu rel nimaligini bilmayman to'g'risi, lekin style sheet bizani CSS emas. O'zim bo'lmaganda CSS ni qisqartma bo'lmagani cascade style sheet. Ya'ni shu oxiridagi SS mana style'niki va sheet'niki bosh harflari CSS'ni. Ko'rganingizda style sheet'ni qo'shdik, bu yerda nima ekanligini, nima CSS ekanligini bildirdik. HRF'da buni linkini berishimiz kerak. URL'ni this attribute specify the URL of the linked resource deb, ya'ni linked ulanadigan resource qismidagi URL'ni o'sha yerdan kiritish mumkin. A URL can be absolute or relative. Absolute yoki relative bo'lishi mumkin. Ya'ni buni shunaqa qilib tushuntira olaman. Lekin online yoki offline bo'lishi mumkin. Men buni online offline qilaman. Qaranglar, sizlarni hozir yozayotgan HTML faylingizlar hozircha faqat qayoqda bo'lsa, CSS faylingizlar ham o'sha yerga qo'yinglar. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam shu hozir. Mana shu yerda o'ra bo'lsa ko'rmaydigan qilib qo'yman. Xullas, mana bu fayllarim turgan joyda, shuni mana bitta qaranglar, mana index2 HTML faylim turgan joyda, mana main CSS faylim ham turibdi. Ya'ni ikkalasi bitta joyda. Shu narsaga e'tibor qilib turinglar hozircha. Men keldim, undan keyin kelib, buni ismini kiritaman. Qaranglar, o'zi topib oldi. Main CSS dedim va endi mana bu main CSSim bilan index2 HTML fayllarim bir-biri bilan bog'landi. Endi kelib refresh qilib ko'ramiz. Ko'rganingizdek, ko'k rangga o'zgartira oldik. Yoki bo'lmasa kelib shodan buni red qilishimiz mumkin. Refresh qilaman. Ko'rganingizdek, qizilga o'zgardi. Bu holat external holat deyiladi va external holatlarda holatlarni ko'p ishlatilishining sababi, mana bitta sahifam bo'lishi mumkin. Bittasi asosiy sahifa, yana bittasi kontakt sahifasi, yana bittasi aloqa sahifasi va hokazo bo'lishi mumkin. Shuni qilishga harakat qilamiz, kelinglar sizlar bilan. Men CSS uladik, bu yerda nimadir qilishga harakat qilaman. Shu yerdan kelib yozaylik biz bitta H2 elementini ichida. Xo'p, blog application deb ketaylik. Ya'ni bizning blog applicationimiz bo'lishi mumkin bu yoki blog saytimiz deb ketaylik. Blog saytimiz deb ketdim o'zbekchada bo'lsin. Xo'p, refresh qilib ko'ramiz buni. Blog saytimiz chiqdi ko'rganingizdek. Va bunga kelib, buni dizaynini o'ylamayapman shundaylar. Faqat men hozir suyagini qilyapman buni. Keyin uni dizaynini qilamiz sizlar bilan. Va shundoq keldimda URL etiketlari esingizda menimcha list etiketlari edi. Buni shunaqa qilib yozib ketsak bo'ladi. Lin ichida URL va URL'ni ichidagi lidan 3 ta yozdir dedim. Tabni bosdim, ko'rganingizdek tugatib berdi. Ya'ni buni oldin ham ko'rsatib ketgan bo'lishim kerak. URL unordered list dedi, ya'ni sanoqsiz listlar edi. Esingizda bo'lsa, men sanoqsiz list ataylab qildim. Hozir nima uchun qilganimni tushuntirib beraman. Blog saytimiz dedi, misol uchun bu bosh sahifa bo'lsin, ya'ni inglizchada home page deyiladi, shu sahifasi bo'lsin. Undan keyin shu yerda bosh sahifa aloqa qismi bo'lsin, telefon raqamlarimizni yozadigan. Undan keyin shu yerda biz haqqimizda degan qism bo'lsin. Bu saytlarda eng ko'p uchraydigan holatlar, eng ko'p uchraydigan qismlar ko'rganingizdek. Va kelib, men bularni alohida-alohida bitta link berib chiqishim mumkin. Shu sahifam deyman, qaranglar. href dedim, bilasizlar, uzr, bilasizlar bularni qanaqa qilib ulashimizni href metodi orqali ulardik esingizda bo'lsa, mana qilib faqat buni lead etiketini ichida yozmasligimiz kerak. Sizlarni chalg'itdim. Men buni ichida a etiketini ochaman. A etiketini ochdim va buni ichida href ni ichida yozib ketaman. A etiketini ochib, href ni ichida link berib ketaman va bu linkim bosh sahifa, bosh degan bitta HTML sahifasi bo'lsin. Faqat bunaqa sahifa yo'q, biz endi kiritamiz. Tushundinglar? Undan keyin kelib buni ham kesib olishim mumkin A etiketini ichida. Misol uchun bu aloqa.html bo'lishi mumkin. Undan keyin kelib shu yoqdan kesib olgan narsamizni tashladim. Shundan keyin A etiketini ochib, bu yoqda nima degandik? Biz haqimizda, haqimizda.html bo'lsin. Bu ismlarni istaganday link berishingiz mumkin. Sahifani ismini berib ketdim. Hozir katta ehtimol bilan shunaqa holatlarni kiritib ketaman. Keldim, refresh qilaman. Ko'rganingizdek, mana sahifalarim ochildi. Shu bosh sahifaga bosganimda o'zini ochib bersin. Uning uchun men kelib bu yerda index2.html o'zini qoldirishim kerak edi. Refresh qilaman. Bosdim, ko'rganingizdek o'zini ochib beradi. Ya'ni boshqa narsa qilmaydi. Buni o'zi tepaniki menga ham berib ketsak bo'lardi. O'shanda chiroyliroq bo'lardi. Ya'ni shu narsa kerak bo'lmasa-da bizga shunaqa qilib qolamiz. Kelinglar, shuni shundoq kesdim. Shu yoqdan tashladimda bu A etiketini yopilgan holatini shu yoqdan ko'chirib oldim. Buni o'chirib tashlasam bo'ladi endi menimcha. Refresh qilamiz. Qaranglar, mana tepaniga bosganimda bosh sahifaga qaytadi, pastdagi aloqaga boradi. Aloqa degan bitta sahifa ochaman. Keldim. Save qilaman. Aloqa. Ismi aloqa bo'lsin. HTML. Bu yoqda nima yozgan bo'lsanglar linkda bunga ham shu narsani berishga harakat qilinglar. Aloqa HTML. Qaranglar, men bosganimda aloqa HTMLga o'tadi hozir. Men buni darrov kiritib ketaman. Shu yoqda ko'p narsa yozib o'tirmayman. Aloqa sahifasi deb ketaman va shu yoqdan bitta H2 etiketini ichida aloqa
deb ketaman va kelib shu yerdan ishlatib ko'ramiz. Qani endi nima bo'lar ekan? Fresh qildim. Bosdim ko'rganingizda aloqa sahifasiga o'tkazdim mana. Ya'ni bizning saytimiz aloqa sahifasi bor endi va biz haqimizda degan sahifasi ham bo'lishi kerak albatta buni. Kelinglar yana bitta kiritib ko'ramiz. Biz save qilaman. Haqimizda.html deyorsam dedim. Ondan keyin kelib bu yerda ham bitta shu belgini yozgandan keyin biz haqimizda dedim va shuni shundoq kopya qila qolayim undan ko'ra. Kopya qildim. Shu yerda bitta h1 etiketini ichida yoza qolaman undan ko'ra eng yaxshisi. Shu yerdan keldim va tashadim ko'rganingizdek. Buni ham h1 etiketini ichida yoza qolaylik eng yaxshisi. H1 refresh qildim, bosdim, aloqaga o'tyapti. Biz haqimizdagi bosdim, biz haqimizdagi ham o'tib turibdi ko'rganingizdek. Ikkita sahifamizni ham tayyorlab oldik ko'rganingizdek. Va bu sahifalarimiz kunda-kun ko'payib ketaveradi, bilasizlar. Bunaqa sahifalar misol tariqasida shu yerda yozganimni shu qismda yozganimni mana mana bu a etiketini boshqalarga o'tkazayki, boshqalarda bo'lib tursin bu narsa. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam shu. Men kelib shu qismini copy paste qila qolayimdan ko'ra. Copy qildim, paste qildim, shu yerda ham shundoq paste qildim. Bu yerdan kelib shu qismi mana bosh sahifa qismiga o'tkazsin. Bosh yo bosh emas, index 2 html ga o'tkazsin. Mana index 2 html va bu yerda biz bosh sahifa deb ketsak bo'ladi. Bu yoqda haqqimizda bu qaysi sahifa bo'ldi? Bu biz haqqimizda da qolaveradi bu narsa. Sahifamiz aloqa sahifasi. Bu yoqdachi, bu yoqda birinchisi indeks 2, ya'ni bizani bosh sahifamizga ko'chiradi, yana bittasi bu o'zi haqqimizda sahifasi bo'lgani uchun aloqa HTML ga o'tkazadi. Va bu yoqda ham albatta aloqa bo'ladi, bu yoqda bosh sahifa bo'ladi. Bosh sahifa dedim. Bunda nima yozilgan? Bosh sahifa biz haqqimizda. Okay, bu yoq chiroyli. Refresh qilaman. Bosdim, qaranglar, bosh sahifaga bossam yana qaytadi. Biz haqimizdagi o'tdi aloqa qismiga o'tishimiz mumkin. Bosh sahifa, aloqa, bosh sahifa va hokazo u yoqdan bu yoqqa o'ynatishimiz mumkin. Ko'rganingizdek, ya'ni unaqa ham qiyin narsa qilmadik. Endi kelib, bu sahifalarni hammasiga bitta CSS yoza olmaymiz, hammasiga har xil yozamiz albatta. Va o'shaning uchun kelib bu yoqdan to'g'ri yozmayman, aytib bilmaysizlar. Undan keyin kelib, men bularning hammasini alohida CSSga ulashim kerak. Misol uchun, men shuni o'zgartirmoqchi bo'lsam, ya'ni blog saytimiz bosh sahifasini o'zgartirmoqchi bo'lsam, main CSS o'zgartirishim kerak. Mana main CSSim turibdi. Shu yerda oh, balki shu bilan o'ynab o'rganib qolman. Qani, okay bo'ladi. Xo'p, men buni kelib H1 etiketini orqa fonini o'zgartiraylik, chunki linkda o'zini rangi bo'ladi bosilgandan keyin. Men buni background colorini turquoise qilib qo'ymoqchiman, bilinib turish maqsadida. Refresh qildim. Xo'p, buni o'zgartirdikmi? Albatta H2 qilib qo'yamiz buni, H1 qila qolaylik. Buni ham H1 qilib o'zgartiraylik. Refresh qildim va ko'rganingizdek orqa foni o'zgarib turibdi, ko'ribsizlar, ko'ryapsizlar orqa foni o'zgarib turibdi. Va men kelib agar bunga qarasam, qaranglar, aloqa sahifasiga kirsam aloqani orqa foni o'zgarmagan ko'rganingizdek. Albatta shu blog sahifamiz ichidagi shu linkni o'chirib tashlay bunga. Shundoq ham blog saytimiz bo'lgani uchun, bosh sahifa bo'lgani uchun kerak emas menimcha. Agar tepada imindan anaqa birorta logo bo'lmagan bo'lsa, bunda chiroyliroq turadi ko'rganingizdek. Men kelib agar shunga qaraydigan bo'lsam, aloqa sahifasiga kirsam, qaranglar, buni ko'zgarmagan. Men nima qilishim kerak uchun kelaman, aloqaga o'tib, shu yerdan link rel href qismida, rel stylesheet qismida, uzr, tilim kelishmayapti. Bu yerda href qismida men bunga ham css berib ketishim kerak. Misol uchun bunga aloqa.css deb ketishimiz mumkin va yangi bitta fayl kiritib, biz bu faylimiz ismini aloqa .css deb ketamiz. Qaranglar, hammasi bitta joyda bo'lsin hozircha. Va undan keyin kelib, buni ichida h1 etiketini ichida background colorini atashimiz mumkin. Misol uchun yellow deb ketaman. Endi kelib refresh qilib ko'raman. Qaranglar, orqa foni o'zgardi. Mani bosh sahifamni orqa foni boshqacha, aloqaniki orqa foni boshqacha, yoki masalan o'zining rangini ham o'zgartiraylik. Color dedim. Bunda qaysi rang yarashadi bilmayman. Blue qildim, xunuk bo'lib ketsa kerak. Mayli, bo'ladi, hech narsa qilmaydi. Ko'rganingizdek, bosh sahifamizda boshqa narsa, aloqa sahifamizda boshqa narsa. Buni qanaqa qilib qildik biz? Shu yoqdan ko'rib turibsizlar, qaranglar, index 2 html sahifamni main CSS-i bor, aloqa HTML-li aloqa CSS-i bor. Istagan ismingizni berishingiz mumkin. Men shunchaki boshida bosh sahifa deb bermaganim uchun bu index 2 da qolib ketdi. Istagan ismingizni beringlar. Endi haqqimizdan ham o'zgartira olish uchun link rel style sheet href-ni ichida, misol uchun haqimizda CSS bo'lsin bu va yangi bitta fayl kiritaman. Buni save qilib haqimizda.css bo'lsin. Enterni bosdim. Va buni ham ichiga kelib h1ni background color'ini o'zgartiraman. Background cadet blue bo'lsin va color'i gray bo'lsin. Qani nima bo'lar ekan? Refresh qildim. Biz haqimizdagi kirdim. Juda xunuk bo'lib ketdi buni rangi.
Vay desek bo'ladi menimcha. Refresh qilamiz. Ko'rganingizdek, 3 ta sahifamizni 3 xil dizayn qildik, ko'rib turibsizlar mana. Hammasini har xil dizaynda qilib, to'g'irlab, chiroyli qilib, sahifalarimiz orasida aylanyapmiz va buni external CSS orqali juda ham sodda qilib oldim. Endi men kelib qaranglar, yaxshilab eshitinglar. Men bosh sahifani o'zgartirmoqchi bo'lsam, kelaman-da men bu yoqda main CSS ni o'zgartiraman. Agar men aloqa sahifasini o'zgartirmoqchi bo'lsam, kelaman aloqa CSS qismini o'zgartiraman. Agar men haqqimizda qismini o'zgartirmoqchi bo'lsam, kelib men haqqimizda CSS o'zgartiraman. Misol uchun kelib, bu yoqda body etiketimiz bor, bilasizlar, shu bodyga bitta background color beraman. Bu white bo'lmasin, boshqacha bilinadigan light blue rangida bo'lsin, refresh qilaman. Qaranglar, orqa fon rangi salgina o'zgardi. Bilinar bilinmas bu dizayn qismiga ko'p o'tib ketadi. O'shaning uchun hali to'xtalib o'tirmayman. Shu qismida ham xuddi shunga o'xshagan bitta qulaylik berib ketamiz. Bodyga men background color beraman. Bilinadigan biror rang beraylik bu safar. Aqua bo'la qolsin bu. Keldim, refresh qilamiz. Bosh sahifamiz aloqani o'zgartirgandek ko'rganingizda aloqani orqa fon rangi o'zgardi. Endi bosh sahifani o'zgartirishga harakat qilaman. Main CSS ga keldim. Body deb ketaman va body etiketining ichida background colorimizni misol uchun bilmayman, shu yerda biror rang topilib qolar hozir. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Shu dark turquoise qilib qo'yaman. Refresh qilamiz. Ko'rganingizdek, bu boshqacha, bu boshqacha va bu boshqacha rangda hammasi alohida-alohida boshqacha rangga o'zgardi. Va bu holatlari shu ko'rib turgan sizlar, ya'ni CSS ni alohida HTML ni alohida qilgan holatimiz hammasi external CSS yozish usulida qilindi, ya'ni CSS alohida va HTML alohida. Xo'p, ko'rib turganingizdek, menimcha boshqa hech qanaqa muammosi qolmadi buni. CSS haqida menimcha sizlarda boshqacha hech qanaqa, ya'ni muammo qolmadi. Men chang narsasini o'rgatdim. Inline ko'rdik, internal ko'rdik, external ko'rdik. Rasmlarni ustida ishlashda ham ko'ramiz. Faqat bularni hammasini alohida alohida qilib, chiroyli qilib CSS darslari ko'rinishida chiqarishga harakat qilaman men. Ya'ni siz hozir bu ko'rib turganingizlar, hozir bugungi videomiz faqatgina CSS qanaqa qilib yoza olamiz, HTML ga qanaqa qilib ulab, qanaqa usullarda yoza olamiz, shu haqida bo'ldi. Shuning uchun chalg'imanglar. Xo'p, bu darsimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, darsiga mushohada tugataman. Agar fikringlar bo'lsa, ya'ni kommentda ko'rinishda qoldiringlar. Bu videolarni ya'ni qanaqa holatda davomi kelishini xohlasanglar, nimadir kamchiliklarim bo'lsa, past yozib qoldirishingiz mumkin. Men o'shanga qarab yana ham chiroyliroq qilib video chiqarishga harakat qilaman. Shu bilan videomni tugataman. Kelasi videoda uchrashguncha.